Axir qanday qilib biz bolamiz bunday bo'lishi mumkin? Bu meni bolam emas. Nimalar deyapsiz? O'z bolangiz-ku. Uni bolalar uyiga topshirib yubor, tushundingmi? Menga ko'zi ko'r bolani keragi yo'q. Charchadim armonlardan, yolg'onlardan charchadim. Do'stfat ilonlardan, yomonlardan charchadim. Bir kun yetib qadrimga, gul keltirib qabrimga. Zor bo'larlar mehrimga, ozorlardan charchadim. Yig'lamang bu holimga, achinmayman molimga. Javob yo'q savolimga, gumonlardan charchadim. Olmadım bir chin dost, g'am devori ustma-ust. Soxta salom inson yuz, shaytonlardan charchadim. Charchadim hasadchidan, ig'vogar g'iybatchidan. Ilon tish tuhmatchidan, chayonlardan charchadim. Ahad kelolmas ekan, yolg'iz ketmasin deb bizlarni yubordi. Biz bitta o'rmonimizda, shirpanja qoplonimizda. Jag' yurtda insonimizda, hayvonlardan charchadim. Sanamlar makkorlardan charchadim. Do'stim Ahad Qayumni, qalbimdagi qayg'umni buzmang ko'ngil uyimni. Beorlardan charchadim. Charchadim armonlardan, yolg'onlardan charchadim. Do'stfat ilonlardan, yomonlardan charchadim.